o'zbeklarning savoli ko'p. Nima bo'ldi deb ochilmay ekanmi? Yo'q, bo'ldim endi. Hali qayer bo'lsak bo'laman, nima bilan shug'ullanadi, kimga xizmat qiladi? Qaysi mamlakatda shu bir otasi bir prezident, otasi bir boyvachcha qizlar bor? Bu savollarga javob beradigan ko'p emas. Ozod javobga savol yo'llang. Ozodlik savollaringizga javob topishga harakat qiladi. Ozod javobga savollaringizni Ozod Skype'dan yo'llang yoki erkin mikrofonga ajratilgan 42 06 02 61 27 13 raqamiga sim qo'qing. Savol sizdan, javob bizdan. Ozod javobning bugungi sonida xorijiy pochta jo'natmalari bilan bog'liq tartib qoidalar borasida suhbatlashamiz. Londonda o'qiyotgan Samarqandlik hakim ismli talaba yigit pochta orqali O'zbekistonga pasilka jo'natish tartibi to'g'risida qiziqdi. Men Samarqandga pasilka jo'natmoqchi edim. Bitta iPad va kiyim-kechak yuborsa bo'larmikan? O'zi bu narsalarni jo'natsam, borgach olib qo'yishmaydimi? Keyin O'zbekistondan suxa fruktalarni chet elga pasilka qilish mumkinmi? Pochta orqali nima yuborish mumkin, nima mumkin emas? Samarqanddan Londonga pasilka jo'natish qimmat bo'lmasmikan? Deya email orqali savol jo'natdi Londondan hakim. O'zbekiston pochtasi kompaniyasining xalqaro pochtam bo'limi xodimi Dilnoza Kabulovaga ko'ra, xorijdan texnik jihozlarni pochta orqali O'zbekistonga pasilka qilish mumkin, faqat cheklangan miqdorda. Bitta telefon mumkin, ikkita telefon bo'lsa, tamoshka qiladi, tamoshani tamoshka qoldiradi. Aytaq bitta odamga bitta telefon mumkin. To'lovsiz olasiz. Bittadan oshsa, bitta odam uchun unda to'laysiz. iPad degani chiqqan, o'shani jo'natsa-chi? Mumkin. Bitta bo'lsa mumkin. Noutbuk jo'natdi deylik, noutbuk. Noutbuk ham mumkin. Bitta odam uchun har bitta narsadan bitta mumkin. Televizor jo'natish mumkinmi? Ha, mumkin. Faqat yaxshilab upakovka qilish kerak ularni. Buni jo'natayotganda ular u yoqdan otsenka qilishadi deb papokani. Otsenka qilayotganda 1000 dollardan oshib ketmasligi kerak summasi. 1000 dollardan oshiq summaga уже to'lanadi. Otsenka qo'yayotganda 1000 dollardan oshib ketish kerak emasda. U yoqda уже to'layotganda otsenkasidan 5% olib qoladi, u yoqda to'lamayotganda. Bo'ldi, bu yoqda to'lamaydi. O'zbekiston qonunlariga ko'ra Qozog'iston, Qirg'iziston, Turkmaniston, Tojikiston va Afg'onistondan faqat 10 AQSh dollari qiymatidagi iste'mol mollarini mamlakat hududiga bosh to'lovsiz pasilka qilishga ruxsat beriladi. Dunyoning boshqa davlatlaridan esa qiymati 1000 AQSh dollarigacha bo'lgan tovarlarni bojxona to'lovlarisiz O'zbekistonga pasilka qilish mumkin. O'zbekiston pochtasi kompaniyasining xalqaro jo'natmalar bilan shug'ullanuvchi ekspluatatsiya bo'limining xodimi Saodat Matchonovaga ko'ra, xorijdan jo'natilgan har bir pasilka avvalo bojxona nazoratidan o'tishi va rasmiylashtirilishi shart. Biz O'zbekiston pochta aksiyadorlik jamiyati tizimida xalqaro pochta filiali bor. Temir yo'l vokzalida joylashgan. O'sha filialda bojxona xodimlari ham bordi. O'sha kirib kelayotgan hamma pasilkalarni ular tekshiradi. Tekshirib o'tkazmaguncha bizlardan chiqmaydi u pasilkalar, kirib kelayotgan pasilkalar. Ular tekshirib bergandan keyin manzilga yetkazamiz. Chiquvchi pasilkalar ham shunaqa bojxonadan tekshirib o'tkaziladi. Ularda agar shu ro'yxatda bojxonada ro'yxatda chiqishi O'zbekistondan chiqishi mumkin bo'lmagan narsa pasilkada ketayotgan bo'lsa, ular to'xtatadi, o'tkazmaydi. Chiquvchini ham tekshiradi. Kiruvchini ham tekshiradi. Bojxona xodimlari hammasini tekshiruvdan o'tkazadi. Taqiqlangan narsalar bo'lsa o'tkazmaydi. Agarda u bosh to'lov talab qilinadigan bo'lsa, bosh summasini, bosh to'lov summasini belgiladi yoki bo'lmasa bojxonaga yuboradi, boshqa viloyatga kelgan bo'lsa. Xalqaro pochtam bojxona postining o'zini tanishtirmagan xodimiga ko'ra, xorijdan pasilka qilingan noutbuk, kompyuter va televizor kabi elektronik texnikalarni faqat bir donadan bosh to'lovsiz olish mumkin. Lekin bojxonachiga ko'ra, bitta pasilkadagi tovarlarning umumiy qiymati 1000 AQSh dollaridan oshmasligi shart. Bojxonachining mikrofonsiz suhbatda aytishicha, pasilkada jo'natilgan mobil telefonlar uchun elektromagnit moslashuv markazidan ruxsatnoma talab qilinadi. Toshkent shahridagi elektromagnit moslashuv markazining ismini oshkor qilmayotganimiz mutaxassisiga ko'ra, mobil telefonlari radio elektron vositalar ro'yxatiga kiritilgani bois, ularni mamlakatga olib kirish uchun maxsus ruxsatnoma talab qilinadi. Sotuvi telefonni просто katta partiya kontrabanda bilan kirib ketmasligi uchun o'tta bitta dona olib kelsa ruxsat talab qilinmaydi. Shaxsiy foydalanishga deb. Bu bittadan oshib ketsa, buni endi hech qatti keltirib bo'lmaydi. Masalan, bu sovg'aga, bu sotuvga deb. O'sha bittadan oshgani, ya'ni ikkita va undan ortig'iga
bizda olib kirish uchun ruxsatnoma rasmiylashtiradi. Bizga murojaat qiladi, taqmojni o'rganib o'sha deklaratsiya to'ldirtiriladi, ani o'sha asmotr qilganda akt izyatiyani oladi taqmojni o'rgan, undan keyin o'sha akt izyatiya bilan bizga keladi. O'sha akt izyatiya bitta ariza tashlab ketadi. O'sha O'zbekiston Respublikasi hududiga shu men tomonidan xarid qilingan shu proizvolni tekstni yozib beradi, falantiyani qani taqdim qilishni so'rayman, pasportning kopiyasini beradi i o'sha akt asmotrami, aktdan izyatiyami o'shani bittanaqasi nusxasini taqdim qiladi. Haqiqatda o'sha chegarada turganligi to'g'risida bizga ma'lumot bor. Buni bitta siz yutqizadigan tomoningiz, bizni 3 kun ko'rib chiqamizdi. To'laydigan pulingiz 1518 so'm. Dedi Toshkentdagi elektron moslashuv markazi mutaxassisi. $1000 ortiqcha qiymatdagi pasilka tovarlarini bojxona to'lovlarini to'lab O'zbekistonga olib kirish mumkin. Amaldagi qonunchilikka asosan O'zbekistonga tovarlarni olib kirishda quyidagi bojxona to'lovlari undiriladi. Birinchidan bojxona qiymatidan kelib chiqib 0.2% miqdorida bojxona yig'imi, ikkinchi import boji, uchinchi aksiz solig'i, to'rtinchi 20% miqdorida qo'shilgan qiymat solig'i. 5-chi jismoniy shaxslar tomonidan 3-chi davlatda ishlab chiqarilib, qo'shni davlatdan yuboriladigan tovarlar uchun 20% miqdorida bojxona yig'imi. Shuningdek, musiqa asboblari va ularning qismlari uchun ushbu tovarlar bojxona qiymatining 10% miqdorida import boji to'lanadi. O'zbekiston pochtasi kompaniyasi xodimi Saodat Matchonovaga ko'ra, pasilka jo'natishda taqiqlangan ma'lum narsalar mavjud. Jo'natish taqiqlangan, cheklangan predmet moddalar hammasini ro'yxati bor. Qaysi mamlakatga nimalar jo'natish mumkin? Narkotik moddalarga xavfli nimalar, psixotrop, kishiga ta'sir etadigan radioaktiv portlaydigan shu narsalarni umuman qabul qilish mumkin emasdi. Undan tashqari yana har bir mamlakatga masalan oziq-ovqat mahsuloti bo'ladimi yoki boshqa kiyim-kechak bo'ladimi nimalarni qabul qilish, nimalarni qabul qilmaslik qo'llanmamiz bor. Agar fuqaro qaysi mamlakatga jo'natayotgan bo'lsa qaraladida, bu narsa mumkin emas, bu narsa mumkin deb turib nima qilinadi? Shuningdek, xorijiy valyuta kontrafakt predmetlarini ham jo'natish taqiqlanadi. O'zbekistondan jo'natiladigan xalqaro pasilkalar og'irligi 20 kg'dan oshmasligi shart. Pasilkalar jo'natuvchilar tomonidan pasilka qutilariga, ya'ni karton, yog'och, faner va polimer qutilariga yoki yumshoq materialga o'rab joylashtirilishi kerak. Amaldagi tartibga ko'ra, pasilkalar pochta aloqasi obyektlarida ochiq holda qabul qilinib, maxsus tekshiruvdan o'tgach, bojxona deklaratsiyalari rasmiylashtiriladi. Sanoat mollari, uzoq muddat saqlanadigan oziq-ovqat mahsulotlari, madaniy maishiy tovarlarni xorijga pasilka qilish mumkin. Biroq Saodat Matchonovaga ko'ra, bu tovarlar yuborilayotgan mamlakatga olib kirilishi taqiqlanmagan bo'lishi lozim. Hozir masalan, asosan Rossiyaga bizdan nimada jo'natadi-yu, suxa frukti deymiz, quruq mevalar. Hozir ulardan sirkulyar keldi, ular ham jo'natish mumkin emas. Значит, qaysidir mamlakatdan jo'natish karantini qilinsa, o'sha mamlakatlar qabul qilmagandan keyin biz o'sha qabul qila olmaymiz. Qabul qilgan bilan ba'zi qaytarib olishadi ularni. Saodat Matchonovaga ko'ra, hozircha Rossiyadan tashqari boshqa xorij davlatlariga quruq mevalarni pasilka qilish man qilinmagan. Suhbatdoshimizga ko'ra, shukurlarda chet eldan eski kiyim-kechakni O'zbekistonga jo'natishga taqiq o'rnatish masalasi ko'rilmoqda. Pasilkalarni jo'natish narxi har bir davlatga alohida belgilangan. Shuningdek, pasilkani samolyot orqali jo'natish qimmatroq, temir yo'l va avtomobil transporti bilan jo'natish esa arzonroq narxda bo'ladi. Masalan, O'zbekistondan Chexiyaga 20 kg og'irlikdagi pasilkani samolyot orqali jo'natish narxi 102.350 so'm. Temir yo'l va avtomobil orqali jo'natish narxi esa 85.200 so'mni tashkil qiladi. Ozod javobga murojaat qilgan Londonda o'qiyotgan Samarqandlik Hakimbek savollariga kelsak, demak, Samarqanddan Londonga 20 kg og'irlikdagi pasilkani jo'natish narxi samolyot orqali 195.600 so'mni, temir yo'l va avtomobil orqali esa 173.500 so'mni tashkil qiladi. O'zbekistondan dunyoning boshqa davlatlariga pasilka jo'natish tariflari bilan O'zbekiston pochtasi kompaniyasining rasmiy saytida to'liq ravishda tanishish mumkin. Aziz tinglovchi, agar sizning bugungi savolga muqobil javoblaringiz bo'lsa yoki o'z tajribangizda sinalgan holatlar bilan ozodlik olgan javoblarni to'ldira olsangiz, o'z fikr-mulohazalaringizni saytimizga joylashtirilgan maqolaga sharh sifatida qoldirishingizni so'raymiz. Shuningdek, yana qaysi savollarga javob topishni istaysiz?
Ozod javobga murojaat qiling. Savollaringizni Skype orqali Ozod Skype yoki Erkin mikrofon manzillariga yo'llashingiz mumkin. Shuningdek, telefon orqali +420 602 612 713 va +420 221 123 381 raqamlariga qo'ng'iroq qilib, savollaringizni berishingiz mumkin.